assalomu alaykum. O'rtoqlar, hayron bo'lmanglar. Uyim orqasi daraxtida issiqda qaynoqini ko'k choy ichib o'tiribman. 110 sog'lom odamlar 110 dardmandlarga 95 tavsiya qilaman. Bismillah. Qaynoqini ichganga yetmaydi, nimagaki hozir misol uchun 1-2 qoplaganingizdan keyin, 1 piyola 2 piyoladan keyin organizm, jismoniyat o'zini tabiiy sovutishni boshlaydi. Ayniqsa hozirgi kunlarda o'sha manitni bo'rilar, boshqalarda davleniyasi borlar, har xil dardmandlarni qiynalasizlar-ku, mana o'zingizlarni holatingizdan kelib chiqib turib 95 yoki 110 tanlab olib ichinglar. Xo'p, o'rtoqlar, hayot uchun, sog'lom hayot uchun 3 ta qoidani sizlarga aytmoqchiman. Birinchisi, doim qush go'shtidan taom yeying deyiladi, shoshmay turasizlar xulosaga. Ikkinchisi, xo'p, kiyinsang doim yangi kiyim kiy deyiladi. Uchinchisi, uylansang haftada uylan deyiladi. Endi buni sharhi. Demak, har doim ishtaha paydo bo'lganda, qorin ochgan paytda dasturxon tepasiga o'tirishimiz shart va shu bilan birgalikda mana o'ng oyog'imizni ko'tarib olsak, misol uchun xon taxtada bo'lsin, stulda bo'lsin, bu bizga nimani beradi? Oshqozonni biroz siqib turganini hisobiga, hamda jigarni ham ozgina siqadi, bu o't haydashga yaxshi, hamda oshqozonimiz juda ham to'lib ketib, hazmga qiynalishimizni oldini oladi. Demak, och qoringa o'tirishimiz dasturxon tepasiga ham foydali, ham mazali, ya'ni qush go'shtidan mazali bo'ladi, tamom. O'shaning uchun shunaqa deyiladi. Xo'p, ikkinchisi, kiyinsang doim yangi kiyim kiy degani, o'rtoqlar, aniq hozirgi ma'noda issiq kunlarda va ekologiyamizda, havomizda ham zaharli kimikatlar ko'payib ketdi. Har kuni iloji bo'lsa, har kunda yuvdirib toza kiyinglar. Yoki bo'lmasam yuvilganini kiyib ketinglar, bir kun oldingiz sizga yuvib qo'yishsin. Xo'p, uchinchisi, o'rtoq negativlar va shoshilmay turinglar. Uchinchisi, har haftada uylan degandan maqsad murod shuki, o'sha juft halollarimiz bilan bo'ladigan o'sha aysh ishratimizni haftada bir kunga to'g'laganimiz har tomonlama yaxshi. Shu kecha kunduzi ko'plab har xil bu mavzuni behayolarcha sharhlaydiganlar ko'payib ketdi. Ularga men xudodan qo'rqinglar deb qolaman. Bejiz ota-bobolarimiz payshanbani xoslab qo'yishmagan. Demak, haftada juft halollarimiz bilan qilinadigan o'sha muomala munosabatlarimiz bizaga ikki tomonlama har tomonlama foyda beradi. Endi